Hocayenim yaxşı gapirmay, kamroq gapir. Köp gapirasan diye veradi 3 yil. Endi sizi şahsi chegaringiz yo'q bo'lgandan keyin xohlagan gapini gapiradi. Qanday toshamiz shuni to'g'lib tosha olmasak? Telegramda ovozli chat ketyapti. Premier firmas. Вот. Xo'p, o'zim ham bilmayman nima meni kutyapti. Ya yuravering pollatda bo'lib. Shu savol meni ko'p qiynadi. Shunaqa bo'ldim, hayotim yaxshilandi, mehr xohlayman. To'ppa to'g'ri. Gapingiz faqat muammoni gapiradi. Vo mana Ixtiyor Bafoyev aytayapti. Вот. Ayolni oldiga kelsa, dadasi u olaylik. Mayada mebel yo'q. Ano falan qo'shnimiz uyini bunday qildi. Biz ham shunaqasidan qilaylik. Ano falan qo'shnimizning eri manaqa ish boshlabdi. Siz ham shuni qilib ko'ring. Bu gapirgan gapim bu erimga yoqadimi? Yo'qmi? Bu qalbiga azor berib qo'ymaymanmi bu gapim bilan degan narsa yo'q. Yana bo'lsa, men ham mana shu oilamiz o'ylab gapiryapman-da. Doim shuni aqlib to'g'ri tushuntiraman desam, men bilan urushaverasiz, jerkaverasiz. Ya, siz oldin hurmatli ayollar, ayol eriga qanday shartsiz energiya berish, qanday ruhlantirishni bilasizmi?